Spor telekanalını ve Milli Teleradyo kampanya telekanallarını ko'rishda, tomosha qilishda, futbol o'yinlarini kuzatishda davom eting deb qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, sog' salom. Assalomu alaykum, Tunikapon Center eshitadi. Polni prof nastir bilan Tunikapon beramiz uyingizga. Bola hozir bor. Kim chaqiryapti? Voy, kim chaqiryapti? Ammam chaqiryaptilar, ketdi. Bola, qana va qo'ysam o'tir. Voy, Malibu'da ketamiz. Matizda ketamiz, o'tir tez-tez. Malibu'da ketasan deb. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Okay. Assalomu alaykum. Xullas, okay. Mana shu yil Polni Tunikapon qilish kerak. Uyni Tunikapon qilamiz. Aroni Tunikapon qilamiz. Aralashma. Uyni ko'rsin, okay. Yaxshi, uyni boplab qo'yishdi. Uyni boplashibdimi? Choyxonani boplashibdi. Brat qarang, oka, общий 280 kvadrat chiqdi. Uddonli 280 kvadrat chiqdimi? Uddonli 280 santimetr chiqdi. Aralashmay tur, ma'qul bo'lsa ishni boshlaymiz, oka. Boshlaymiz. Mana ko'tarish bor, ko'tarish boringmi? Va ana rekani olvar. Rekanimi? Voy, drill qani? Drillmi? Bosh suv kelgan. Suvmi? Ana, ishni ham bitirib oldik. Bitirdikmi? Ha, bitirdik. Tugatdik. To'xtatdik. Tez vording, bo'ldi, mingir-mingir ko'rma. Gapimni qaytaraverma, etgan chiqir bo'ldi. Bo'lmasam, jag'ingni sindirib qo'yaman seni. Mana nima? Okey, telefonimni olib qolasizmi? Nima telefoni? 11 Pro Max. Yo'q, ey, bozorda ko'payib ketdi, olmaymiz hozir. Bitta dona oling. 12 ta turibdi vitrinamda. Ukam, qayerga sotamanmi? Okey, men began emasman. Nima rang, mosh rangmidi? Yo'q, gold, o'zingizdan olganim. Gold arzon yuradi, ukam bu. 256 ta? 64. 64, vabshe ketmayapti-da hozir. Yo, bozorga sotib yuboraq. Bozordagilar meni aldab tashlaydi. Ukam, 600 bo'lsa olib qoling. U 1300 ga olganman sizdan. Kimga sotaman? 700 sotamanmi, yo'qmi, to'g'risi? Pul kerak bo'lmasa bermasdim. 1600. Voy, mamutini qirib qo'ysan-ku. Ay, bu o'zi qirilganingni olganimda tuhmat qilmang menga. Baqirma menga. Yo'q, aytganman-da to'yimga. U meni yetmayapti-da, to'yga uylab olibdi nonlar. Ekle. Mana mashi, kengisman sport bo'ladi, xotin. Hello, Aurora. Sadosh mamam qarayman, yo'q, pishi yarasharmish futbolga. Sevgi urib turibdi-da, sevgi balqib turibdi-da. Qaradim, mana bu chiroyligini qarang-da. Doktorlarimizni ko'ramiz. Bir-biri bilan kelishib olibdi-da, qarang-a, qanaqa. Bu yaqinmi? Qimmat bo'lganini bilamiz. Sipat. Yur, ketib ko'ramiz. Xotin, qani, yarashdimi? Yo'q, qimmat. Qimmat? Menga qara, sadosh. Qayoqdagi ketdi, kirsotga sipatli kelgan. Qaniqa er bo'lib. Xotin bo'lib bir marta mashina sipatli, hech qatta ko'rmaydigan narsani qo'yib olmaysan. Tushuntiryapti deydi, tushuntiryapti deydi. Sevgi-da bu, bir-birini tushunib ish qilishyapti, qarang-a. Hop, olib beraman. Malladek, o'zi har doim savol berasan. Sekin pulni menga cho'mni berib yuborgan, bolalarni oldi emas, uyalib qolaman. Tanlaganlarimizni hammasini solib bering. Mana, okay, Kingsman Sport, kelib turinglar. Rahmat. Naqadar baxtiyor oila. Xotin, sening yet, bojamni shu yerga qo'yib kelsa. Bojangiz bilan bir xilsiz o'zi. Ko'p gapirma, oldimga tush. Ko'tasa, bola, mana ketgan ishlarni dallar. Oxirigacha qilmayapsan, deb. Mama, I'm a criminal. Ehtiyot bo'lgingiz akaga. Uydagilaring ko'rib qolishmasin. Tamlishadi. Mana aka aytgan narsalaringizni olib keldim. Mana hamizda aytsiz, rahmat. Mama, I'm a criminal. Mama, rahmat aka. Qaytib menga bering. Qaytib 2 ta dona sigaret berasiz, kim bilib o'tibdi, aka? Ulug' mana Samsung zaryadniki, iPhone 2 qatta. Ha, cho'nchagini bo'lish kerak, qarab ko'ring. He? Tushunmadim. Mama, I'm a criminal. O'char, o'char cho'mni beringmi? Chakaman, chakaman gapingiz bormi? Chakaman bo'ldi. Eslolmayapman men qachon qo'yganim, eslolmayapman. Samnoy kayfa bay. Bay.